Yana bir bor barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Rus kanalida men Islom Sardor. Hurmatli tomoshabinlar, bugun hafta kuniga yakshanba, 5-sentyabr. Biz nomidan ko'rib turganingizdek Toshkent Tizikovka, yangi bozor, it bozorini syomka qilib qaytmoqdamiz va platinaga qarab ketyapmiz. Demak, bizdan uzoqlashmaymiz. Xudo xolasa mana mol bozor ishqibozlariga, chorva ishqibozlariga mol bozor chiqaramiz va kuchuk vobshe qimmat, zo'r-zo'r itlar bu yerda. Bazı bir karasayız küçüklerde Farg'onadan orada bazı bir lan karasayız yerden kımatıra. Oziz körüp guakı olas ahire geçir. Zorların o yalnız. Körüp oziz guakı olas. Lakin hiç kaçan unutmayın kanalımızda mehmanlar albatta. Hepsi sen bas böyle. Hapsilek kursatı otadık yanımız. Hazır Husky. Bu gibrit ne bolat düşün akamın? Gibrit ne değil. 8 aylık yakin. Erkek. Narkı ne iş bulat yaz? $100. Kaç soru açtı bazar? Hali bozor sotayotgan yo'q. $100 kami bor aytishyapti ekan. Ana bozor hali savdo qilgan yo'q ekan. Bu o'sha qizil to'nidan ekan mana. Xo'p, xaskilarda. Bu ham chana tortaveradimi bemalol? Tortursa kerak. Xo'p, navbatdagisi YouTube'ga aka. Sardor Rus kanalidan. Xo'p, yoshi necha yosh? 8 oylik. 8 oylik erkak. 8 oylik erkak. Gibridni alabay. Qoni bor. Alibaydi yonda ko'proq yurgan. Narxini nechmi so'rayapsiz? 500 ming so'm so'rayapsiz. Bozor hali so'ramadi. Bozor hali so'ramadi. Shu tortingchi bunda tikka bo'lsinchi. Xo'p, komandalar yaxshi bajarar-kun. Navbatdagini aytib o'tadigan bo'lsak, Alabay bu. Alabay. Turkmenskiy Alabay. Yoshi necha yoshar? 3,5 yaşar bo'ldi. 3,5 yaşarlı bo'ldi. Boy baslari juda zo'r holati. Narxi necha pul so'rayapsiz? 400 so'rayapman. $400. Aha, bozor qancha so'radi? Bozor hali aslida. Ha, bo'ldi. Hali ertaroq keldik, shuni hisobiga hali bozor rosa ham savdo qilib o'rgani yo'q. Xo'p, Nargisi ham bor, unisini ham ko'rsatib beramiz. Bunisi endi bunisi Drina Shersni bo'lsa, bunisi mana Korotka Shersni. Yoshi necha yoshar bu? Yoshroq shikla? İki yarım yaşarlı. Bu yam Türk mü alaba? Türk mü alaba? O kellalar ne kadar katta lagene? Numarası koyup kaçsa bu lanım? Bu oldu. Bunu hiç bile ters? Bunu 200 soru yaptı. 200 soru yapsız. 200 nark soru yaptılar. Hala bir geller yok bana. Katta lagene bana. Vola çekeğimde soruşturseyiz ben böyle uğradım. Telefon numarası kodu bu ne ait var? 90'lı. 90'lı? 918. 918. 76-33. 76-33. Agar qiziqsalaring mana bu va bundan boshqa yana bo'ladi sizda. Bo'ldi gapi. Labrador. Сколько месяц? 11-го будет 2 месяца. 2 месяца, да, 11. 11-чи kuni 2 oylik bo'lar ekan. Xo'p, mana Labrador. Hali dalmatinlarga o'xshabdi, ko'zchalari ham bor ekan. А, erkak, который из них девочка, а это девочка. Одна девочка. А, bu qiz bola, ana ikkitasi erkak. Ha, sen aslan çözem etken? 600 mil sonunda. Evet. 600 mil sonunda etken. Eğer kızı kadı gelip olsa, nömerler ne çeksin? 543. 93'lik? 543 81 50. Nomerlar mobodi kerak bo'ladigan bo'lsa, ruscha biladiganlar aloqaga chiqib o'rasizlar. Xo'p, 5 oylik mana xaski, bitta ko'zi chig'ir ko'z ekan. Xo'p, xaskilardan qiziqqanlar juda ko'p so'raganlar, shuning uchun mana maxsus olib o'tib ketyapmiz. Devochka, po какой цене? $200. $200. 5 oylik bo'lar ekan, mana $200 aytyapti ekanlar. Bozor qancha so'rabdi? Urg'ochi. Сколько просили? Нет, 200 просили. Если $200 so'rashdi, stupka bo'lar ekan. Ha, $200 so'rashdi, stupka bo'l. Pasport, prebivka, prebivka hammasi bor. Спасибо. 4 oylik. Хатико-да? Японский? Акико. Хатико это кличка. А, кличка Хатико. А порода японская Акита. Акита, японский Акита дейлер екен, мана.
Xo'p, klichkasi o'sha Xatiko kinolarda ko'rgan bo'lsalaring. Xo'p. Privka? Hammas pasport. So'yasiz-da. Hozir bu erkagi, urg'ochisi ham bor ekan, u jichcha orzorroq deyshyapti. Tarkasigacha bor. Gap yo. $800 da? $800 aytishyapti. Xo'p, urg'ochisi bor. Xuddi shu bilan tengmi u ham? Urg'ochisi. Devochka. Devochka to'g'ri. Девочка такие. А, а у канча нарх цена? Девочка, 300. Ага, кыз боласы, керек боладыган болса 300, а бунысыны 800 кама бар айтыпты. А номер койып кетсек бола? 93 93лек. Ага. 595. Нече? 19. 25. Руслан аке. Xatiko, yoshi 2 yosh ekan, $150 aytishyapti ekan. E, xaski, Xatiko deyman-a. Hozir Xatikoni videoga olganimga mana adashib ketdim. Ikkala ko'zi ham chig'ir ko'z ekan. Haligi ko'k ko'zlari, moviy ko'z. Ana. Bu yerda kim chicha orzaro $150 aytishyapti, kamaytirib berishadi. Hoppa, mana alabaylar. Necha oylik bu? Necha oylik, necha yoshar? Bir yoshi bir oylik. Bir yoshi bir oylik mana. Oppoq. Beli medvedlardan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak sizlarga. Voy basti zo'r, gavdasi chiroyli. Narxi $300 deb. Nech pul so'radi bozor? Bozor. Nech pul biror kim savdo qildimi? Hali savdo bo'lmadi. $300 kami bor aytishyapti. Tush berishadi. Bunisichi? Sanlanmasin bo'pti. Bu Türkmen alabay deyiladi. Türkmen alabay. Qo'yvarchi jiyanim bu yoqqa. O Türkmen alabay, yoshi 2 yoshli ekan mana. Ko'p betlari chizilganda rosa urishadi shekilli. Hali urishmagan. Ha, urishtirib ko'rmadingiz. Kichikroq kuchib qo'ymadingizmi duxini kuchaytirishga? Yosh oldi. Ha, hali bo'lmadi bu. Ha, 2 yoshlarga to'liq to'lgani yo'q hali. Bo'ybasti zo'r, gavdasi chiroyli mana. Hop, hop, bo'ri tirnoqlari ham bor ekan yon boshlarida. Oğullar bahranasız olur. Parkent Sartoz oddan. Parkent'ten ha? Parkent'te Sartoz edigen eti var. Şunu oddan bu. Yık yap yap. $200 et yapsız ha? Nartın ha? $200. Şunu da ya. Şunu biraz. Eğer sonrası Dastafkan kıver çiz mümkün mü? Oldu gel. Özbekistan teritoriyası. Özbekistan teritoriyası. Dastafkan kıver oraman da yaptılar. $200 kamı var. Hala bozar sonra gel yok. Telefon numarası kodu bile. 97'lik. 97'lik. 616. 17-37 rakamlariga telefon qilishingiz mumkin mana. 1.5 oylik mana alabaylardan. Bunisi urg'ochisi, bunisi erkagi. Beli medved bo'lar ekan-da. Xo'p, 500 ming so'mdan so'rashyapti ekan hozir. Bu yerda mana o'zlari biligi bo'lib. Ha, nechta bor ekan? Сколько дом? Дома сколько у нас? 4 штуки у нас. Еще 4 штуки, да? 4 штуки. А, я тут товар экран, хазыр уйлары, да? У нас просто более 5000 подписчиков на канале. Могут позвонить на канале. Болды, мана номерлерне койып өтіп кетеміз. Ага, қызыққалар болса, 500 мың сомнан бері олар мекелі, 500 мың сомнан? 500 мыңдан бері олсайды, азын үстіп кем. Бол, үстіп кем кі берешеді, мана чүрібан берешеді нақларыны. 90-лік. 976 978 07 Кристина меня. Кристина. Болды. Телеграм есть, да? Телеграм есть. Болды. Телеграм бар екен. А шу номерде телефон. Да, телеграм бар екен мана. Бемалол алышларың мүмкін. Неше айлық болады? Бұл мына шу 14-де 2 айлық болады. 14-де 2 айлық болады. Түркмен алабайлар. Oyoqchalari ham bor ekan. Hammasi bor ekan-da. Hammasi bor ekan. Nechtasi erkak, nechtasi anaqa? Hammasi urg'ochi. Narxi nech pulni aytasiz? 500 ming so'm. Shunda? 500 ming so'mdan. Shuni mana uni ko'tarib yuboring-chi bu yoqqa. Hammasi urg'ochi. Ha, bu yerda mana kichkina kichikcha ham bor, zvonokcha. Nech pul ekan bu? 50 ming. 50 ming so'm. Mana kichkina kichkicha 50 ming so'm. Ana shunaqani olish kerak uydagi qizingga. Xo'p,
Telefon numarasını koyup geçseyiz bulandı mı? Bulandı. Neçe? 90'lı. 90'lı. 125. 06. 06. 16. 16. Bu sefer arzulat görürsün 500'den. Hayır. Gelişemiz. Buldu, gelişemiz. Ama bu arada uzlar uzağda bulsa tasdifken kadar uğrat size. Buldu, kabul bulandı. Hani benim olalım sadece için tasdifkirti bir şeyden mümkün. Allah'a geç uğraşlar. Radfiller bana sonra geldiler ki. Niştes oğul, niştes kız. Üçte oğul. Bol da, üçte oğul halası. Üçte oğul hazır bir yerde bitti, bittesi üyde mi? Bittesi üyde. Üç olasıyam oğul eken bana. Radfiller sonra geldiler ki. Neç aylık? İki aylık. Privke? Kalı bugün yok. Yani üç aylıktan boladı. Privkeler üç aylıktan boladı. O siz kovalışız mümkün boladı. Hop, narxini ish bilan deyapmiz? 1,5 milliondan. 1,5 milliondan kami bor mana bizni Farg'onadan jicha arzonroq bu yerda. Kim farq qilyapti mana? Telefon nomerini qo'yib ketaveramizmi, kodi bilan aytib yuborasiz? 97 lik. 345. 55 63. Shu ko'tarib ol. Ko'tarib oling shunda. Ko'rsatib qo'yaylik bu ketayda. Vah, ana. Dumbala bu papti bu, hakikaten. Tırışın. Bunu siyem erkeğe bana. Bambina. O, zatı bambina deyilerken bana. Sıkı mesin ya? 3 mesin. 3 aylık eke. Privka kılıngan. Privka kılıngan. Bana kızıqını kiyintirmem koştuk. 1,5 milyon son sonra şey yaptık ya. Да, а бонус че? А канадский сфинкс миллион. Она длиннолапая. Длиннолапая. Көз. Көзлер янжын чырайлы боларкен. Көйлекләр кигезе койышты ана. Сына такая же. Сына одинаковая, да? Миллион. А, миллион это, да? Бу миллион дишә, 1 миллион ана. Көйлекләр кигезе койышты чырайлы кылып. Buni ham o'zini qiziqqanlari bor. Ha, mana shunaqa eng kichiklar ham chiqadi. Mushuklar ham chiqadi mana. Bo'ylarga taqinchoqlarni taqib. Chajoq qo'yib bormi? Pamyot adin. Necha oylik bu? 3 oylik. Privka qilingan. Privka qilingan. Nemitsa toza. Toza nemits mana. Onasi o'zingiz uyingizda. Onasini ham ko'rsatib qo'yishingiz mumkin bu ham bo'ladi. Bemalol mana onasini boshqasini ko'rsatib qo'yishlari mumkin. Narxini nech bilyapsiz erkak, urg'och? Qiz bola. Bo'ladi. 1 million 300 deyapsiz. Urg'ochi 1 million 300 aytishyapti ekan. Telefon nomerini qo'yib ketsak bo'ladimi? Necha? 99 lik. 605 3303. Dastavka qilib beraverasizmi mabodaligi bo'lsa, chiqarib yuborasizmi mashinaga, petaydan vodiyga bo'lsa yoki boshqa joyga bo'lsa ham. Bo'ldi gap yo'ki, rahmat. Ruski ispanyol. Necha oylik bular? 23-iyulda tug'ilgan. 23-iyul. Iyullarda tug'ilgan bo'lyaptimi shunda? Avgustdan oldin qaysi biri? Iyul. 1,5 oy bo'lyapti ekan. Xo'p, ruski ispanyollardan mana so'raganlarga, buni ota-onasi ovga chiqqan-a? Ovga, ovga. Ha. Onasi bilan otasi mana ovlarga chiqqan. 3 oyligini ovga olib chiqqan. Ha, siz 3 oyligini olib chiqqansiz. Mana o'zlari. Ha, shu. Ovlarga chiqib mana yurganlar. Oq kiyimlar kiyib olibdi qorda. Nechtasi? Nechtasi urg'ochi, nechtasi erkak? Bitta erkak qoldi, 3 urg'ochi qoldi. Bitta erkak qoldi, 3 urg'ochisi qoldi. Urg'ochisini taklif kiritaman. Nu, normalnali komandani sizga yaxshi bajaradi. Yaxshi ishlagan. Odam urg'ochini olaveradi. Ha, urg'ochini olaveradi. Sal lodir bo'ladi. Sal, to'g'ri. Urg'ochisi yaxshiroq. Narxini nech pulda aytyapmiz? 600 so'rayapti. 600 ming so'mmi? Ha, 600 ming so'mdan so'rayapti ekanlar. Kelishtiriladi. Telefon nomer kodi bilan. Telefon nomer 93lik. 93lik. 523. 523. 09. 09. 58. 58. Mana shu. Ikkita ovchi yetim bor. Aha. Onalarni ham kerak bo'lsa sotib olaman. Ona ota-onasini sotib olasiz. Onasini.
Bol hop bolardı. Nemetski boksör degani ham mana. So'ragandilar mana ataylar mana Toshkentda juda ko'p chiqadi bunaqangi zotlar. Nechtasi erkak, nechtasi urg'ochi? Ikkita erkak, to'rttasi urg'ochi. Necha oylik bular? 2 oylik bo'ladi. Yaqinda 2 oylik bo'ladi. Mana so'raganlarga narxini nech bo'layapti? $100. Urg'ochisi erkagi $100 kami bor. Urg'ochisini kelishamiz, erkagi $100 deyapti. Telefon nomerini aytib olasizmi? 90'lik 353 52 46 oldu gapi. Qiziqqanlarga mana aloqaga chiqarasizlar. Panjalari ham zo'r mana. Mana urg'och. Boksorda o'qraydigan bitta. Voy. Xo'p, bu turkmen alabay deyiladi. Chista krovni. Chista krovni turkmen alabaylardan mana. 3,5 oylik deyapsiz. 3,5 oylik. Urg'och erkak? Erkak. Erkak. Erkak mana quloqlari kesilgan. Dumi qanaqa? Korotka. Dumi kalta. Zavodskoymi? Ha, kesilgan. Kesilgan. Dumi kesilgan, kaltdi mana variantidan. Narxini nechta so'rayapsiz? 3 million. 3 million. Telefon nomerini qo'yib ketsak bo'ladimi? Bozor qancha so'radi? Hali bozor so'radi. Hali bozor so'ragan yo'q. Xo'p, nomerlarni berishmadi, lekin keyingi bozor mabodo sotilmasa keyin bozor chiqasizlarmi? Bo'ldi. Keyingi bozor chiqishadi mana. Qanaqa dedingiz? Kavkazki avcharka. Kavkazki avcharka mana 2 oyligidan. Erkak urg'ochi? Erkak urg'ochi. Bu erkak bu urg'ochi. Ha, naborot. Bu erkak bu urg'ochisidan mana. Quloyachni qaranglar. Kavkazki avcharka so'raganlarga telefon nomerlarini ham qo'yib o'tib ketamiz. Xo'p. Narxini nechta aytasiz? 2 million 3 million. Ha, 2 million urg'ochisi, 3 million erkagi, mana 3 million aytilyapti. Mana turishini qaranglar. 2 oyligida shunday bo'lsa, endi katta bo'lsa qanday bo'lib ketadi, bilmayman. Bozor qancha so'radi? Hali so'radi. Hali so'ragan yo'q. Bozor hali savdo bo'lgan yo'q. Telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz, mabodo qiziqsalaring. Nechi nomer? Telefon skazi nomer 99. 99lik 898 898 4373 4373 Vlad. Vladimir. Vladimir. Şimdi şunu koludan kötesi bulalım. Koludan şunu kötesi bulalım. Poprezentuyum parasayı. Vo. Vo ana ana ana. Ha, var hakikaten. Lapalarını ne kadar kapsalıgını? Bengaz ki? Bengaz ki? Bengaz ki? Bengaz ki? 2 aylık eken bana Bengaz ki? Skoka prosite? 100? 100 tisak son. 100 bin son. 100 bin son soru şey yaptık ya bana Bengaz ki. Telefon nomer? 90'lık 973 75 65 Anvar aha oğullarını Esus'ta telegram yazdan aydın nomer telegramları var mı? Benim oğlan o alabayla ne çöyle? 1,5 aylık 1,5 aylık alabayla hop bu urg'ochisi ekan bu erkak ekan mana o'g'il deyshab narxini urg'ochi. Narxi nech puldan aka? $300, $200. $300, $200 so'ralyapti mana. Xo'p, 2 oylik aytib o'tdik. Mana narxlarni tushuntiryapmiz. Hamma yo'q, ha. Ko'zlarga qaranglar. O'tta xafa insonday turadi ya. Jivani bor. Telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. Hozir Haskini ham qo'shib qo'ysak bo'ladimi? Haskini ham qo'shib o'tib ketamiz. A bu qanaqa? Nima deyiladi bu? Shitsu. Shitsu. Urg'ochi erkak u? Urg'ochi bu erkak. Ha, unisi erkak u. 2,5 oylik. 2,5 oylik. Ular narxi qanaqa? $200. $200. Ularning narxi $200. Ha, haski? Kelk ko'zi ham chiqib ko'zi ekan. $250 so'rayapti. $250. Erkak ekan, $250 kami bor aytishyapti. Kelishtirib beriladi. Telefon nomer. Aytib olaylik. 93 93 185 185 77 55 77 55
Bo'ldi, rahmat. Qiziqqanlar aloqaga chiqoringlar bemalol. Bu akamizlar joylari doim shu yerda, shunday kirganingizda. Mana chap qo'lda.